So'nggi vaqtlarda ekstremistik va terroristik tashkilotlarning media markazlari tomonidan tayyorlangan targ'ibot materiallari jahon ommasiga turli yo'llar bilan, jumladan internet tarmoqlari orqali keng tarqatilmoqda. Bu esa o'z navbatida ushbu turdagi ma'lumotlarning aholi orasida tarqalishini oldini olish, ularni aniqlash va faoliyatiga chek qo'yish bo'yicha yanada samarali mexanizmlar ishlab chiqish hamda amaliyotga tatbiq qilishni taqozo etmoqda. Bundan tashqari, ayrim xususiy tipografiyalar ham o'zlari xohlagan yozuvchilarning turli badiiy va boshqa adabiyotlarni chop etib, ommaga havola qilib kelmoqda. Ushbu tarqatilgan kitoblarda keltirilgan ma'lumotlar esa aqidaparastlik qoyalari bilan yo'g'rilganligi bois kitob do'kon egalari ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Xususan yurtimizdagi bir qator xususiy nashriyotlar tomonidan chop etilgan turk yozuvchisi Mehmet Olaqosh qalamiga mansub Peshonamdagi nur nomli kitobda aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan ma'lumotlar mavjudligi sababli nafaqat nashriyotlar hamda kitob do'konlari ham javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lmoqda. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida sizlarga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 14 noyabr kungi 180 son qaroriga asosan diniy mazmundagi adabiyotlarga O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitasi tomonidan ruxsat etilgan diniy mazmundagi materiallarga beriladigan galogrammasi mavjud bo'lgan adabiyotlarni xarid qilib o'qishingizni tavsiya qilamiz. Agar diniy adabiyotlarda yuqorida ko'rsatilgan galogramma mavjud bo'lmasa, bilingki, ushbu kitob Vazirlar Mahkamasining qaroriga zid ravishda tayyorlangan. Bu esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 184 prim 2 va 184 prim 3 moddalari hamda Jinoyat kodeksining 244 prim 1 moddasi 1 qismi va 244 prim 3 moddalari asosida javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi.